Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari va bizdan kuzatib borayotganlar. Bugun biz sizlarga bir emas, 8 ta uyimizning reklamasini qilib bermoqchimiz. Bu uylarimiz Zangiota tumani Farobiy mahallasida joylashgan. Orientirimiz Nazarbek postidan 1,5 km kirganda 8-chi maktabdan chapga Masjid ko'chasida joylashgan. Bu uylarimizning planirovkasi deyarli bir xil, 2-6 sotiqdan iborat. Mahallamiz ham juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Mana shunaqa chiroyli qilib asfalt ham qilib qo'yilgan. Uyimiz atrofida bo'lsa maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket hamma sharoitlar bor. Masjidga ham yaqin joyda joylashgan. 5 mahal azon ovozi shundoq eshitilib turadi. Bu yerda bo'lsa ko'cha va bu yerda shlagbaum bo'ladi. Joy egalari tomonidan qilib beriladi. O'ng tomonda 4 ta uyimizda joylashgan. Bitgan, faqat fasad qismida azgincha ish qolgan. Kelishilgan holda fasad qismi ham bitqazib beriladi. Chap tomonda 4 ta uyimizda bo'lsa ko'rib turganingizdek qurilyapti. Chap tomonda birinchi uyimizi va o'ng tomonda birinchi uyimizi tartibli qismida joylashgan. Ularning ham eshigi mahalla tomonga qaragan. Hozir men sizlarga o'ng tomonga tushgan tartibli qismidagi uyimizni to'liq obzorini qilib berishga harakat qilaman. Bu uyimizga kirishimiz bilan bu yerda darvoza xonamiz joylashgan, bitta mashina bemalol sig'adi. Uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonga bo'lsa bitta tapchan qo'yib, yoz issiq kunlarda dam olib, ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Uylarimizni ko'rib turganingizdek, 2 qavatdan iborat, 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Hozir aytib o'tganimdek, uylarimizning planirovkasi bir xil. Bu uyimiz bo'lsa 2-6 sotiq, 5 ta xona va 2 ta holdan iborat. Uylarimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor. Kanalizatsiyani o'rniga bo'lsa har birta uyimizga 2 tadan kolodets qilingan. Uylarimizning sanuzili va oshxonalariga alohida qilingan. Bu yoni bo'lsa bemalol zelenoy zona qilib qo'ysangiz bo'ladi. Kirishimiz bilan to'rimizda bo'lsa hovlimizning sanuzili va kotelnisi joylashgan. Bu uylarimizni ko'rib turganingizdek yangi qurilgan, hali hech kim yashamagan. Hozir uyimizning ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda hol joylashgan, oila davrasida dam olib, ovqatlanib o'tiradigan divanli zona qilib qo'ysangiz bo'ladi. Uyimizga a'lo darajada yevro remont qilib qo'yilgan, hamma abo'ylarimizga sifatli moyshiy abo'ylar yopishtirilgan va mana shunaqa ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglardan foydalanilgan. Uyimizga tartibli qismda joylashganligi uchun bu xonamizning oynalari ham ko'chaga va ham hovliga qaragan. Bu yerda televizorga kabel va rezetka ham qo'yilgan. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mebellari tayyor, ko'rib turganingizdek, xolodilnikka ham joy tashab ketilgan. Bu yerdan bo'lsa ikkinchi qavatga ham chiqib ketsa bo'ladi va podvalga ham tushsa bo'ladi. Ikkinchi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga birinchi qavatdagi qolgan xonalarni ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu yerda birinchi qavat uchun obshiy sanuzilimiz joylashgan. Bu sanuzilimizga sifatli sanuzil jihozlari va chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, sanuzildagi bo'lsa kafel qilingan va 100% to'pli pol qilingan. Bu xonamizdan bo'lsa orqa hovliga ham chiqib ketsa bo'ladi. Uyimizning orqa hovlisi ham bor. Bu yerda mana shunaqa kichkina orqa hovli qilingan, hovli aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan, sushka qilib qo'ysangiz bo'ladi bemalol. Uyimizga kirishimiz bilan to'rimizda bo'lsa, bu yerda zal joylashgan. Bu xonamizdan ham oynalari ham orqa hovliga va ham ko'chaga qaragan. Hozir endi men sizlarga ikkinchi qavatdagi xonalarni ko'rsatib o'taman. Uyimizni isitish uchun mana shunaqa sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Ikkinchi
ikinci qavatga chiqishimiz bilan bu yerda bitta kichkina koridor chap tomonda bo'lsa xol joylashgan. Bu xolimizni ham Pashidiyevning oila davrasida dam olib o'tiradigan divanli zona qo'ysa bo'ladi. Bu xonamizni ham oynalari ham ko'chaga va ham xoliga qaragan. Bu binoyimizning umumiy o'lchami 325 kvadrat metrdan iborat. İkinci qavatga chiqishimiz bilan o'ng tomonda bo'lsa, bu yerda ham bitta zal joylashgan, xolagali spalniya qilib qo'ysa ham bo'ladi. Bu yerda ham bitta roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Ve bu yerda ikinci qavat uchun obshiy sanojimiz joylashgan. Bu sanojimizga ham mana shunaqa chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Uyimizga e'tibor berayotgan bo'lsangiz, abo'ylarning kombinatsiyasi ko'proq ishlatilgan. Bu yerda bo'lsa, spalniyamiz joylashgan, detskaya spalniya qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu xolimizdan bo'lsa, balkonga ham chiqib ketsa bo'ladi. Uyimizning balkoni ham bor. Bu yerga bemalol stol qo'yib, kofecha degan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi va manzarani tomosha qilib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Tom qismimizga e'tibor bersanglar, mana bu sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Har birta uyimizni ajratib turgan devor ustiga joy egalari tomonidan ograждение qilib beriladi. Hozir endi men sizlarga podval qismidagi xonalarni ko'rsatib o'taman. Bu yerda podvalimiz joylashgan. Podvalimizda bitta xonadan iborat, bitta xolimizning tegini o'zi podvaldan iborat. Xolodniy komnata qilib qo'ysanglar ham bo'ladi, yoki kinoteatr, dam olish xonalari qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu zinamizdan tegidan unumli foydalanib kladovka qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Juda ham fayzli xonadon hammamizga nasib qilsin, mana shunaqa chiroyli va yengil uylarda yashash. Nazarbek tomonidan yonma-yon hovli qidirayotganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Aka-uka, oshna-og'ayni yoki yonma-yon yashamoqchi bo'lganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.